Hilol xalqimizning boy ma'naviyatini qayta tikladi. Natijada vatanimiz hududida tug'ilib voyaga yetgan va yirik olim darajasigacha ko'tarilib, jahon faniga munosib hissa qo'shgan buyuk ajdodlarimizning diniy, falsafiy merosidan bahramand bo'lmoqdamiz. O'tmish ajdodlarimizning ibratli hayot yo'li va serqirra ilmiy faoliyati milliy qadriyatlarimizni chinakam boyitgan bebaho xazinadir. Bodleyan kutubxonasi Oxford universitetining asosiy tadqiqot kutubxonasi bo'lib, u Yevropadagi eng qadimiy kutubxonalardan biri hisoblanadi. 2000-yilda Oxford universiteti tarkibidagi bir qator kutubxonalar dastlab Oxford universiteti kutubxonasi xizmatlari va 2010-yildan boshlab Bodleyan kutubxonalari ma'muriy maqsadlarida birlashtirildi. Ularga umumiy Bodleyan kutubxonasi nomi berildi. Aslini olganda 1602-yilda tashkil etilgan Bodleyan kutubxonasi bugungi kunda Oxford universitetining eng asosiy tadqiqot kutubxonasi hisoblanadi. Buyuk Britaniyada esa Britaniya kutubxonasidan keyingi ikkinchi yirik shunday ziyo maskani sanaladi. Kutubxona fondlarida arxiv hujjatlari, qo'lyozmalar, jumladan arab, fors, turkiy va eski chig'atoy tillariga oid asarlar mavjud. Hatto mana Oxford universitetini kutubxonasi, masalan, Thomas Cobham degan rohibni nomi bilan bog'liq. Chunki shu odam o'zini kitoblarini hadiya qilgan universitet uchun. Bu 14-asrda bo'layotgan gap. Undan keyin 15-asrda, ya'ni 1450-yillardan boshlab ikkinchi Thomas degan inson bor, bu Thomas Bodley. Thomas Bodley u Angliya qiroli saroyida ham xizmat qilgan serlardan va shu mana shu universitet kutubxonasiga juda katta e'tibor qaratgan. U birinchidan universitet kutubxonasini ta'mirlatib, yangi binolar qurdirib, undan keyin o'ziga qarashli bo'lgan bir katta kutubxonasini ham shu yerga hadiya qiladi. Mana hozirgi kunda, demak, Oxford universiteti kutubxonasi qo'lyozmalar fondi bir nechta katta-katta fondlardan tashkil topgan. Shulardan biri masalan Walker fondi. Walker u ham o'sha davlatda katta mansabdor Alexander Walker katta bir nima xazinani, ya'ni yozmalardan iborat xazinani to'plagan. Adashmasam, uni o'g'li William Walker keyin buni xonaga hadiya qilgan. Shuning uchun ham uni nomidan saqlanib qoldi. Ya'ni Walker fondi deydi, mana shu qo'lyozmalardan iborat juda ham boy fond. Undan tashqari Tarston arab qo'lyozmalariniki alohida bir fondi bor. Manuscripts arab deyiladi. Fors tilidagilarniki alohida, turkiy tillarniki alohida. Kezi kelganda shu narsani aytish kerakki, umuman olganda shu Oxford kutubxonasi nima ichida 13 milliondan ortiq kitob saqlanadi. 13 milliondan ortiq. Endi bularning ichida albatta o'sha biz bilgan ilmiy nashrlar ham bor, gazeta jurnallar ham bor, kartalar bor, musiqiy qaydlar bor va albatta hujjatlar kolleksiyasi va qo'lyozmalar kolleksiyasi bor. Mana shu Hindistondan tortib, hatto Xitoyning sharqiy Turkistonidan tortib, to arab mamlakatlari, Ispaniya bir paytlar o'sha arab nimalarida u paytda asarlar yozildi. Ispaniyadan qanchadan-qancha olimlar yetishib chiqdi va aynan arab tilida ular ijod qildi. Mana shu agar geografiyani ko'radigan bo'lsak, bu nihoyatda katta hudud. Mana shu hududdan deyarli barchasidan, ya'ni men oradagi o'sha Turkiya arab mamlakatlarini ham bu yerga qo'shish kerak, Markaziy Osiyo albatta.
Shularni hammasidan demak u yerda biz namunalarni ko'ramiz. Oxford universiteti, o'sha Bodleyan. Bodleyan kutubxonasida eski o'zbek tilida yozilgan 200 nusxa qo'lyozma mavjud. Arab va fors tillarida yozilgan bir qancha kitoblar ham borki, ularni tadqiq qilish va nashr etish bugungi kundagi dolzarb vazifalardandir. Va topilganda ham juda qadimiy nusxalar, hatto bizda bo'lmagan nusxalarni u yerda uchratish mumkin. Masalan, endi biz O'zbekistonga oid bo'lgan osor atiqalar, ya'ni qo'lyozma manbalar dedik. Bularning ichida ham masalan biz bir qancha yo'nalishlarga bo'lishimiz mumkin. Tarix sohasiga oid bo'lganlari, adabiyotga oid bo'lganlari, fan tarixiga oid bo'lganlari yoki diplomatik yozishmalar, ya'ni biz o'sha munshoatlar deymiz, turli hukmdorlar orasida bo'lgan yozishmalar. Islomshunoslik yo'nalishi, bu tafsir bo'lsin, kalom bo'lsin, hadisshunoslik bo'lsin va hokazo, shu mavzularga taalluqli bo'lgan asarlarni deyarli barchasi u yerda bor. Masalan, Abu Nasr Farobiyning asarlarini o'zi 20 dan oshiq nusxa bitta shu Bodleyan kutubxonasida saqlanadi. Bizning fondimizda Musa al-Xorazmiyning asari yo'q. Lekin u yerda 1342-yilda ko'chirilgan nusxasi o'sha Kitab al-Jabr va al-Muqabala faqat qisqa varianti, muxtasar Kitab al-Jabr va al-Muqabala mana mana shu kitobning, demak 1342-yilda ko'chirilgan nusxasi saqlanadi. Abu Rayhon Beruniyning qator asarlari u yerda saqlanadi, hatto Beruniyning asarlari u yerda 80 dan ortiq. Ibn Sino asarlari ham shunday katta adadda saqlanadi, miqdorda bitta menimcha shu 90 dan ortiq bo'lishi kerak. Ibn Sinoniki bitta Kitab ash-Shifa, ya'ni bu falsafiy asar, Kitab ash-Shifa asarining nusxasi o'zi 20 dan ortiq. Bular ham o'sha o'rta asrlarning turli asarlarida, turli davrlarida ko'chirilgan. Hammasi ham demak qo'lyozma o'zi shunday narsaki, bunisi original, bu nazardan ikkinchi darajadagi deb ularni ajratib bo'lmaydi. Nazardan qochirib bo'lmaydi. Nimaga? Chunki asarni ichidagi mazmun bu bir tarafi qo'lyozmaning. Qo'lyozmani o'zini yasalishi bu ikkinchi tarafi qo'lyozmani. Chunki kitobat regionlarga, ya'ni hududlarga ko'ra har xil bo'lgan. Sahof bu kitobni yaratgan odamni o'zini nomi bor. Bu matnni ko'chirgan insonning o'zini nomi bor. Bu ko'chirilgan qog'oz turli bir davlatlarda o'sha ishlab chiqilgan, buni o'zini tarixi bor. Siyohni o'zini tarixi bor. Agar bu qo'lyozmalardagi boshqa agar rang tasvirlarini nazarga oladigan bo'lsak, ular bilan ham ishlaydigan o'zini mutaxassisi bor. Shuning uchun har bitta qo'lyozma o'zicha original hisoblanadi. Bodleyan kutubxonasida saqlanayotgan qo'lyozmalar ichida Sulton Husayn Boyqaroning Devoni Husayniy, Ahmad Termiziyning Fonunu ul Balog'a, Alisher Navoiyning Saddi Iskandariy va Sabbai Sayyor asarlari bor. Ahamiyatlisi shundaki, ular o'ta noyob va nodir nusxalardir. Shulardan biri, masalan, qadimiy nusxalardan biri Imom Buxoriyning Sahihi Buxoriy asari, ya'ni hadislari mana shu Bodleyandagi eng qadimiy nusxalardan biri hisoblanadi va madaniy boyliklarni tadqiq qilish markazi bir ekspeditsiya uyushtirib shu nimadan o'sha Bodleyan kutubxonasidagi bir nusxani, demak nusxasini, albatta fotokopiyasini olib kelishga muvaffaq bo'lishdi va o'sha turli o'sha fan tomshunoslik yo'nalishida tadqiqot olib boriladigan markazlarga hadya qilindi. Men kez kelganda shu narsani ham aytib ketmoqchimanki, o'sha butun dunyo bo'yicha aynan hozirgi men aytgan markaz, ya'ni xorijdagi O'zbekistonga oid madaniy boyliklarni o'rganish markazi ancha muncha ishlarni amalga oshirdi va dunyo bo'ylab hozir bir
5000 dan ortiq mana shu qo'lyozmalarni kataloglarini tuzishga muvaffaq bo'ldi. Hozir 3 jildi nashrdan chiqdi. Juda katta hududni qamrab olgan bu dunyoning deyarli barcha o'sha qo'lyozma kolleksiyalari va aynan O'zbekistonga oid qo'lyozmalar haqida ma'lumotlar u yerda berib borilgan. Bu katta katalog emas, reyestr deyiladi, lekin har holda qamrov nuqtai nazaridan ancha muncha ishlar qilingan. Bitta jildini o'zida 1000 dan oshiq nusxa qamrab olingan va bu birinchi jildini ichida ham masalan 3-4 betlaridan aynan Buyuk Britaniyaning Oxford Bodleian kutubxonasi va u yerdagi asarlar. Bitta shu yerga kirgan asarlarning soni o'zi 130 dan ortiq. Shu o'rinda savol tug'iladi. Sharq qo'lyozmalarini Yevropaga chiqib ketish sabablari nimalarda ko'rinadi? Angliyaning masalan o'sha paytlarda bir paytlar juda katta koloniyalari bo'lgan. Agar shundan kelib chiqadigan bo'lsak, albatta birlamchi sharqni o'rganish uchun, to koloniyaga aylantirish uchun oldin olimlar yurgan bu yerlarda. Shuning uchun endi olim asarni yo qadimiyligiga qarab o'shani originalligini belgilaydi yoki bo'lmasam turli masalan kitoblar katta zodagonlar yoki birorta hukmdor uchun maxsus ko'chirilgan nusxalar bo'lishi mumkin. Ularni ham birinchi navbatda olishga harakat qilardi, chunki ko'chiruvchilar ayniqsa buni ichidagi matnlarni aniqligiga e'tibor berib ko'chirgan, chunki mas'uliyat his qilib turgan va ayniqsa kitobga agar miniatyuralar yoki boshqa ornamentlar ishlanadigan bo'lsa, albatta kitobga o'sha jazibadorligi ortib ketgan va mana shu sayyoh, ya'ni ilmiy sayyohlar birinchi navbatda shunday kitoblarni olib ketishga harakat qilishgan. Va ko'pincha o'sha nusxasi ko'p uchraydigan qo'lyozmalar bor. O'z davrida masalan bu poetik asarlarga yoki nimalarga xos narsa bu qissalar mana shu va diniy mavzudagi, demak, adabiyotlarga xos narsa bu. Ayniqsa masalan sayyohlarni o'sha kam nusxada qolgan nusxalar ham ko'proq qiziqtirgan. Mana shu yo'l bilan, demak, hozirgi men haligi o'zim o'rtaga tashlagan savolimga javob berishga harakat qildimki, nima uchun masalan bu Angliyaning nima fondlari mana shu ichida o'sha nodir nusxalarning ko'pligi ni ta'minlaydi. Jahon sivilizatsiyasi rivojlanishiga ilmiy, madaniy va ma'rifiy hissasini qo'shgan ajdodlarimiz merosini o'rganish, ilmiy tadqiq etish yuzasidan olib borilayotgan loyihalar bugun yana bir yuqori sifat bosqichiga ko'tarilgan. Chunonchi xorijiy davlat kutubxonalari, muzeylarda saqlanayotgan O'zbekiston xalqiga doir osori-atiqalar, qo'lyozma va toshbosma asarlarni izlab topish, ular ustida ilmiy izlanish olib borish yuzasidagi tadqiqotlar va ularning natijalari fikrimizga misoldir. Biz bilmagan nusxalarni agar hisobga oladigan bo'lsak, demak, O'zbekistonga oid yuzlab nusxalar mana shu Bodleian kutubxonasi qo'lyozmalar fondida saqlanadi. Endi men hozir bir shingil hamma sohalardan sanab o'tishga harakat qilyapman. Masalan, fan sohasi, fan tarixi sohasi juda ham muhim va so'nggi paytlarda bu yo'nalishda ham katta tadqiqotlar olib borilyapti. Masalan, hozir bizda Beruniy asarlarini butun dunyo bo'ylab yig'ish loyihasi davom etyapti. Ibn Sino asarlarining Turkiya fondlaridagi qo'lyozmalari bo'yicha mana bitta alohida kitob chiqdi bu O'zbekiston madaniy merosi loyihasi doirasida. Demak, shu yo'nalishdagi, demak, tadqiqotlarni bir namunasi sifatida mana shu kitobni ham men keltirishim mumkinki, bu yerda aynan o'sha fan tarixi vakillarining, fan turli fan yo'nalishlari vakillarining asarlari ham
mana shu kitobga kirgan va o'sha Bodleyan kutubxonasi ham bundan mustasno emas. O'sha men Xorazmiy, Beruniy, Ibn Sinolarni sanadim. Alf Farg'oniyning masalan unga oid bo'lgan katta bir asarni masalan professor Bahrom Abduhalimov 90-yillarda o'sha Bodleyan kutubxonasida ishlagan vaqtlarida shu asarni masalan fotokopiyasini shu yerga institutimizga oldirib kelishga muvaffaq bo'lganlar. O'shandayoq biz shu faksimil ya'ni nusxalarini ko'rgan edik. Hatto Al-Farg'oniyning shunda rasmi ham bor edi. O'sha Al-Farg'anos deb yozilgan. Bu chunki g'arbda Al-Farg'oniy Al-Farg'anos degan nom bilan ma'lum yurgan. Xuddi Al-Xorazmiy algoritm bo'lganday, algoritmi. Bugungi kunda tarixni o'rganishning yangi sohalari kirib kelishi va tarixni bugungi kun nuqtai nazaridan tahlil qilinishining takomillashuvi natijasida tarixiy manbalarga bo'lgan munosabat o'zgarib bormoqda. Aynan ushbu jarayonlar har tomonlama o'rganilib, jahon ilmiy tafakkurida to'plangan materiallar tahlili asosida manbalarni baholash, uni guruhlash va manbalar ustida ishlash yuzasidan yondashuv va tadqiq qilish mezonlari ishlab chiqilmoqda va bu borada Sharqshunoslik instituti olimlarining ishlari alohida o'rin egallaydi. Bodleyan kutubxonasi qo'lyozmalari demak fondi aytib o'tganimdek uni qadri qimmati nihoyatda baland. Faqatgina hozir gap o'sha tadqiqotchilar shu asarlarni, shu manbalarni tadqiq qilish ustida gap ketyapti. Bir tarafdan o'zimizda ham hali tadqiq qilinmagan qanchadan-qancha asarlarimiz bor. Endi albatta yuqorida men aytdimki, bu yerdagi har bitta mutaxassis o'zini yana alohida mavzusi bor. Bizni faqat birlashtirib turadigan narsa mana shu qo'lyozmalarni o'sha to'liq katta-katta kataloglarini demak yaratib olish uchun hamma demak tadqiqotchilarni xizmati demak mehnati lozim bo'ladi. Lekin bu tadqiqotchilarni har bittasini o'zini demak o'zining mavzusi bor, o'zining tadqiqot yo'nalishi bor. Va o'ylaymanki, kelajakda mana hozir imkoniyatlarimiz ancha yaxshi bo'lib kelyapti. Har holda chet elga chiqish imkoniyatlari paydo bo'lyapti. Buni qo'llab-quvvatlovchi fondlar ham sekin-sekin mana paydo bo'lyapti. Kelajakda ana o'sha Bodleyan kutubxonasi qo'lyozmalarini tadqiq etish, ya'ni bizda bo'lmagan nusxalarni topib, ularni o'sha nashrlarini tayyorlash, tarjima variantlarini tayyorlash, balkin faksimil nashrlarini tayyorlash, tanqidiy matnlarni tuzish va hokazo. Yoki o'zimizdagi bor nusxalar bilan o'sha muqoyasa qiyosiy tadqiqlarni amalga oshirish. Mana shu yo'nalishda demak hali ancha qilinadigan ishlar bor. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Abu-Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik instituti 26 ming jild qo'lyozma, 40 ming jild tosh bosma va 5 mingdan ortiq arab alifbosidagi hujjatlarni o'z ichiga olgan noyob xazina bo'lib, Markaziy Osiyodagi eng katta fond hisoblanadi. Va bu barchaga ma'lum. Shu sababli Sharqshunoslik qo'lyozmalar institutiga doimo chet eldan ko'plab tadqiqotchi olimlar tashrif buyurib, o'z ilmiy izlanishlarini amalga oshiradilar. Agar G'arb va Sharq mamlakatlariga nazar solsak, u yerda ham katta xazina fondlari bor va ular ham bugungi kunda katta qiziqish bilan o'rganilmoqda. O'zimizdagi eng katta Markaziy Osiyodagi fond deb gapiryapmiz, lekin 2018-2019-yilda bizni xodimlarimiz, ya'ni bir guruh bo'lib katta bir loyihani amalga oshirdik. Butun O'zbekiston bo'ylab 2 yillik ekspeditsiya qilindi. Qayerda katta kichik o'sha qo'lyozmalar, qaysi bir kutubxonaning qo'lyozmalari bo'lsa, shularni hammasini qaydini amalga oshirishga harakat qildik. Va bu 2 yillik demak ekspeditsiyaning natijasi shu bilan tugadiki,
100 dan ortiq muassasalardan sinchiklab o'rganilish natijasida 80 dan biroz ortiq muassasada aynan ham tarixiy hujjat, ham tosh bosma asarlar, ham qo'lyozmalar bor ekanligi, qaysi biridadir masalan 2000 ta, qaysi biridadir masalan 5 ta, lekin ular bor va ularning soni masalan butun to'plam holida agar hisoblaydigan bo'lsak, hozir bizning sanog'imiz o'sha 43 000 dan ortiq qo'lyozma mavjud. 75 000 ga yaqin tosh bosma mavjud va 200-300 000 dan ortiq tarixiy hujjatlar mavjud. Mana kelajakda demak ham katalog tuzuvchilar uchun, ham tadqiqot olib boruvchilar uchun bu usulda juda katta hali ishlar turibdi. O'ylaymanki, sekin-sekin mana shu nimalarga, jihatlarga biz e'tibor qilamiz va tadqiqotlarni rivojlantirib boramiz. Masalan, tarixiy mavzudagi asarlarni oladigan bo'lsak, aynan bizdagi allomalarni qalamiga mansub asarlardan Xotifiyni masalan Yusuf va Zulayho asari yerda saqlanadi. Xotifiyni ham masalan Zafarnoma asarini bilamiz, lekin Yusuf va Zulayhosi, Abdurazzoq Samarqandining Matlau Sadayn va Majmu Bahrayn asari, Malfuzoti Temuriy asarining bir nechta nusxalari u yerda saqlanadi. Masalan, o'sha Boburnoma asari va hokazo o'sha turli davrlardagi, demak, yaratilgan katta-katta tarixiy asarlarni yaxshi-yaxshi nusxalari u yerda saqlanadi. Va shular qatorida men aytmoqchi edim, masalan, Sharafiddin Aliyaziyni bu Temuriylar davri bo'yicha juda ancha tafsilotli bir katta asarni yaratgan Sharafiddin Aliyaziyning Zafarnoma asari ham u yerda saqlanadi va bir nechta nusxasi u yerda saqlanadi. Albatta, birinchi va ikkinchi renessans kabi uchinchi renessans ham uzoq vaqt davom etadigan jarayon. Uchinchi renessans poydevorini yaratish jarayoni 5-10 yil emas, ancha katta va mashaqqatli davrni talab qiladi. Buning uchun avvalo minglab iste'dodli kadrlar, iqtidorli zamonaviy yoshlar, fidoi insonlar nihoyatda zarur. Prezidentimiz rahnamoligida yurtimizda ulug' niyatlar bilan poydevori qo'yilayotgan yangi uyg'onish davrining yorqin sahifalarga boy buyuk tarix yaratilmoqda. Bu olamshumul samaralar kelgusi avlodlarga munosib meros qoldirishga xizmat qilishi shak shubhasizdir. O'zimizda ham masalan Sharafiddin Aliyaziyning asarlari bor, Abdurazzoq Samarqandiyning asarlari, men hozir yuqorida sanagan mualliflarning demak asarlari saqlanadi, lekin gap o'sha qadimiy nusxalarning ko'pligi haqida ketyapti va men endi qiyoslashga harakat qilamanki, masalan bizda 16 asrda ko'chirilgan ajoyib qo'lyozma nima bor, bu butun dunyoga mashhur bo'lgan, chunki buni rahmatli Domla Masomiddin O'rinboyev tarixmanlar doktori hayotlik davrlarida 1972 yilda faksimil nashrini chiqarganlar. Shunda juda katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan edi. Va hozir ham bu nusxaga demak butun dunyoda qiziqish katta, chunki buni ichida 12 ta miniatyura ishlangan. Miniatyuralar juda chiroyli ishlangan va bu to'liq nusxalardan biri hisoblanadi. Endi masalan nimada o'sha Oxford kutubxonasida ham Sharafiddin Aliyaziy Zafarnomasining 1442 yilda ko'chirilgan nusxasi bor. Ya'ni asar o'zi yozilganidan taxminan 20-25 yil o'tgandan keyin ko'chirilgan nusxa.
Oltin zanglamas deganlaridek, bugun yurtimiz allomalari ijodiga mansub nodir boyliklar dunyoning turli burchaklarida durdek sochilgan. Ularni topish, yurtimizga keltirish, o'rganish esa bugun har jihatdan dolzarbdir.